Kunlarda birgalikda uchrashishdan hammamizga nasib ro'za aylasin. Jo'rayeva Feruza opa. Alloh chaqirgani rost bo'lsin. Hammani duo qilib chaqirib qo'yasizlar u joylarga. Hammaga borish nasib qilsin u joylarga, Xudo xolasa. Endi biz jigitlar bor. 12 ta ekan, mana 12 ta turibdi. Dilmat aka, mana bolalardan bittasini tortib bering siz. Avozov Kamol. Mana Alloh chaqirgan bo'lsin, rost bo'lsin. Ibodatlaringiz qabul bo'lsin. Yaxshi borib keling. Jalilov Mirahmat. Alloh chaqirgan rost bo'lsin. Yaxshi borib kelgin, bo'ptimi? Yaxshi borib kelgin. Duo qilib qo'yasizlar. Ha, Alloh chaqirgan rost bo'lsin. Tinch bo'linglar, salomat bo'linglar. U joyga borsanglar, yana qayta-qayta borgisi keladi. Shunaqa bir go'zal joylar hammamizga nasib qilsin. Assalomu alaykum. Umra safariga yo'llanma yutib oldingiz. Qanaqa taassurotlardasiz? Hayajon, taassurot kuchli bo'lyapti. Xo'jayinimizga, Saidulloga rahmat. Taassurotli juda chuqur. Nima deyishga ham hayronman, hayajondaman. Allohim hammani o'z baytiga chaqirgan rost bo'lsin. Saidullohga ham, Islomjonga ham rahmat. Xursandman. San Gapirolmayaptilar xursandchiliklaridan. Biz ham juda ham xursand bo'ldik. Yaxshi borib keling, ibodatlaringiz qabul bo'lsin. Zo'rg'a turibman. Judayam. Rahmat shunchalik xo'jayinlarimizga behisob shukur, Allohga behisob shukur, mani ham shu anaqaga qo'shishdi. Ozgina hayajon bor. Qolgan bolalarga ham nasib qilsin borishlar. Xo'jayinlarga kattakon rahmat. Sizni ham tabriklaymiz. Qilgan ziyoratlaringiz qabul bo'lsin.